badandan yiring chiqishi tahoratni sindiradimi bunda rojih qavul qaysisi bismillah alhamdulillah vassalotu vassallam ala rasulullahi bad yiring bilan qonni hukmi bir xil badandan chiqadigan yiring ya'ni o'sha qonni bir nimasida o'zgargan ko'rinishi najosat hisoblanadi yiring bilan qon najosat hisoblanadi buni najosatligida ixtilofli masala lekin aksar ulamolar o'sha qon va yeringni najosat bo'ladi deganlar toratni sindiradimi yo'qmi degan masala qon bilan yering nimasi bir xil bunda oldin ham biz bu masalaga javob bergan edik bu masala ixtilofli masala hanafiy mazhabda qon sindiradi toratni va shofiiy mazhabda qon sindirmaydi deyilgan e, sindiradi degan e, mazhabni daliliga e, dalil e, dalil o'laroq bir ochiq rasulullohdan e, ochiq bir nas kelmaganki qon ctiqsa torat sinadi de degan ular o'sha qonni Iı, ayol kishidan hay, hayz va ayol kishidan kelayotgan istihoza qoniga qiyoslashgan bu tomon ulamolari aytishganki bu qiyos noto'g'ri chunki insonni oldi orqa avratidan kelgan qon toratni sindiradi bunda dalil kelganligi uchun ammo insonni a'zolari boshqa joylaridan qon kelishi haqida rasulullohni davrlarida odamlar jihodlarga qatnashardi jarohatlari bo'lardi biror bir joyda rasululloh kimni yarasidan qon chiqsa torat qilsin deb aytmaganlar ammo oldi orqasidan bo'lgan uh, holatlarda hamma narsa aytgan insonni oldi orqa uratlaridan chiqqan qon toratni sindiradi ammo badanidan chiqqan qon bo'lsa bunga dalil kelmagan deyishadi ya'ni bu ixtilofli uh, masala bu masaladagi rojih qovul deb biz uh, fatvosini bergan va ergashgan nima imom shofiy rh mazhablari uh, toratni sindirmaydi lekin najosatni yuvish kerak najosatni yuvish kerak u uh, toratni sindirmaydi hanafiy mazab bo'yicha torat sindiradi kim qaysi mazhabga agar daliliga ergashgan bo'lsa o'sha mazhab bo'yicha shu olloh taologa e, taqarrub qiladi ya'ni allohga yaqinlashadi shu narsa sindiradi deb bilgan odam torat qiladi sindirmaydi de degan odam uni yaxshilab tozalab yuvib tashlaydi torati sindi deyilmaydi ollohu alam